Erling Haaland hamda Kylian Mbappe o'rtasida yaxshigina masala bor, tortishuv bor, o'sha gaplashganmiz, lekin ana shu tortishuvni chetga surgan holda aytamanki, baribir Erling Haaland katta futbolchi, o'ta katta futbolchiki, u Manchester United bilan derbida 3-chi golni o'zi tanqid ostiga oladi. Birinchisini urmadingda deyiladi. Keyingi uchrashuvda yana 3-chi golni uradi, yana tanqid ostiga olinishi mumkin-da, lekin u tinimsiz gollar uradi. Mana shunisi bor. Misol uchun Ronaldoga shunaqa talab qo'yilardi bir paytlari. Ronaldo juda chiroyli, zo'r o'ynamadi bu uchrashuvda, lekin ikkita gol endi uradi-da deyilardi-da. Erling Haaland uchun shunaqa planka qo'yib qo'yilgan. Gol urgan o'yinda ham tanqid qilinishi mumkin. Ba'zi futbolchilar yani gol urmaganidan qanaqa o'ynashdan qat'iy nazar bitta uchrashuvda gol uradigan bo'lsa osmonlarga ko'tarib qo'yiladi. Lekin Erling Haaland bizni shu qadar o'zining yuqori darajasiga o'rgatganki, gollar urgan uchrashuvlarda ham tanqid qilinadi, undan boshqa narsa talab qilinaveradi.